Assalomu alaykum. Bu videoda sizlar bilan SMM jamoa haqida gaplashamiz. Ko'pchilik o'ylaydi, SMM bu juda ham oson ishda bo'ladi SMMni, lekin SMM jamoa tarkibida juda ham ko'p insonlar o'z faoliyatini olib boradi. Men sizlarga bugun ular haqida ma'lumot berib o'taman. Xo'p, asa bir yon chetdan kelsak, bu birinchisi content manager hisoblanadi. Content manager odatda jamoani rahbari hisoblanadi va ularga o'z vaqtida vazifalarni taqsimlab beruvchi va protsessni nazorat qiluvchi shaxs hisoblanadi. Undan keyin SMM manager. SMM manager tayyor bo'lgan postlarni ijtimoiy tarmoqlarga yuklash bilan shug'ullanuvchi shaxslar hisoblanadi. Xo'p, keyin copywriterlar. Copywriterlar esa ijtimoiy tarmoqlarga yoziladigan matnlarni chiroyli, ma'noli qilib yozib beruvchi shaxslar hisoblanadi. Bir qaraganda ularning ishi juda ham oson, shunchaki matn yozish bilan shug'ullanadi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin adashasiz. Mahsulot haqida batafsil ma'lumot bera oladigan kreativ, chiroyli matn yozish hammani ham qo'lidan keladigan ish emas. Xo'p, keyin esa community managerlar. Community managerlar haqida siz eshitmagan bo'lishingiz mumkin. Community managerlar bular ijtimoiy tarmoqlar orqali mahsulot haqida qiziqib yoki xizmat haqida qiziqib so'raydigan odamlarga o'z vaqtida chiroyli qilib javob beruvchi shaxslar hisoblanadi. Aynan savdo jarayonini ta'sir qilish ham aynan community managerlar orqali bo'ladi. Ular vaqtida javob berishi savdo jarayonini yanada oshirib bera oladi. Targetologlar ijtimoiy tarmoqlarga tushgan postlarni Instagram ijtimoiy tarmog'i, Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali reklamaga yuboruvchi shaxslar hisoblanadi. Agar targetolog o'z ishini juda ham zo'r qila oladigan bo'lsa, ya'ni targetni yaxshi puxta yoqa oladigan bo'lsa, bu albatta savdo jarayonini bir necha barobar oshib ketishini o'zining yordamini berib biladi. Targetologlar ham jamoadagi ajralmas insonlarning birisi hisoblanadi. Dizaynerlar, ya'ni biz bularni Photoshopchilar deb aytamiz odatda, lekin ular Photoshopdan tashqari bir qancha dasturlarda ham ishlaydilar. Bizlarga chiroyli kreativ bo'lgan postlarni tayyorlab beradi bular. Aynan ular tayyorlab bergan postlar obunachilarni yanada ko'payishini, chiroyli kontent berib borishimizga juda ham yordami tegadi. Biz Photoshopchilikdan grafik dizaynerlarni ham jamoadagi o'rni juda ham ajralmas va muhim hisoblanadi. Keyingi jamoa a'zosi bu motion designer hisoblanadi. Motion designer ya'ni videolar ishlab beruvchi inson, oddiy videolar emas, ular boshqacha bo'lgan harakatdagi dizaynli videolarni tayyorlab beruvchi shaxslar hisoblanadi. Har doim ham bir xil videolar, bir xil dizaynlar berib borish insonni zeriktirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun ham harakatdagi dizaynli videolarni berib borishlik insonlarni e'tiborini jalb qilib biladi. Keyin esa operator va video montajchilar jamoani juda ham bir katta qismi deyishimiz mumkin. Aynan ular bizlarga kreativ, chiroyli bo'lgan mahsulot haqidagi batafsil ajoyib bir videolarni olib beradilar va buni montaj qilib ijtimoiy tarmoqlarga yuklash uchun SMM manager tayyor qilib beradilar. Aynan ular qilib bergan videolar juda ham samarali va effektivni hisoblanadi. Bugungi kunda insonlar rasman qaraganda videolarni tomosha qilishi foiz jihatdan ko'proq hisoblanadi. Shuning uchun ham video kontent berib borish ijtimoiy tarmoqda juda ham samarali hisoblanadi. Menimcha sizlarga SMM jamoa haqida batafsil ma'lumot berib bildim. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.